programmamızı takomillashtirishda davom etamiz. Userga ikkita savol, ya'ni ikkita variant beryapmiz. Hami yo'qmi degan. Ha desek u, yo'q desek bu chiqardi. Endi adashib odam 3-chi knopkani bosib yuborishligi mumkin-ku, to'g'rimi? To'g'ri, interfeysdagi holatda paytida, ya'ni ikkita variantdan boshqa variant bo'lmaydi, misol uchun. Lekin 3-chi variantdan bo'lishligi mumkin. Masalan, ha yo'q, atmayna degan narsalar ham bo'lishligi mumkin-da. Yana boshqa joylarda ham keladi 3 ta variant, yana boshqa mavzularga. Bugun mana shu 3-uncusini o'rganamiz. Odatda shu else qo'shimchasi yisho, ya'ni yana degan ma'noda anaqada ishlatilishligi mumkin. Buni yana bitta sherigi bor. Bu oxirgida ishlatiladi. Agar 3 ta bo'lsa variant, o'rtada o'rtada else if degan qo'shimcha ishlatiladi. Ko'rsataman. 3-chi variantda adashib user bosib yuborishi mumkin, ya'ni bironta boshqa h bilan y dan tashqari boshqa biron narsani bosib yuborgan paytda nima chiqishi kerak? Shuni ko'rib chiqamiz. Buni o'rniga else if qo'shimchasini qo'yamiz. Hop, put iltimos h mana bunday. Agar h bilan y dan tashqari boshqa knopkani bosib yuborgan paytda, ya'ni 3-chi variantimizda adashib boshqa nimani bosib yuborgan paytda mana bu natija chiqadi. Tushunalimi? Bitta narsaga e'tibor beringlar, men o'zimni kodimni yozib turgan paytimda, o'zi aslida men programma yozgan paytimda ko'pincha kommentariy qoldirib ketaman mana unaqa. Sizlar ham hozir o'rganyapsizlar, shunaqangi joylarga kommentariy qoldirib ketinglar. Bu nima? U nima deb ketidan keyin savol bermasligingiz uchun programmalarning ichi kitobli daftar bo'lsin. Tushunarlimi? Ya'ni bu nima ishni bajaradi? Bular operator mana u. Operator deb nomlanadi. Bularni bilasizlar. Peremenni, ya'ni o'zgaruvchilar. Bular argumentlar. Ya'ni Sardordir laqabi Sasha bo'lsa, misol uchun Sasha deb chaqirganingizda Sardorni chaqirgan bo'lasiz-da o'zi, tushunyapsizmi? Ya, misol qilib aytayapman xolos buni. Tushunarlimi? Xo'p, programmamizni sarayt qilamiz va ishga tushiramiz. Men o'ylashim bo'yicha hozir xato beradi, chunki xato berishini men xohlayman, chunki problemani rishat qilish uchun. Chunki etidanki sizlarda ham xato chiqsa, menda xato chiqmasa, xuddi o'sha xatoni keyin savol kelib tushmasligi uchun menda ham xato chiqsa yaxshi. Chunki men ham rishat qilishga harakat qilaman-da. Boshladik bo'lmasam. Siz ushbu dasturni o'chirmoqchimisiz? Ha, yo'q. Men G harfini bosdim, adashib. Enterni bosdim. Iltimos, ha yoki yo'q tugmasini bosing. Tushunarlimi? Bitta nima deyapti? Ya'ni programmani hozir boshqatdan ishga tushiraman. Nima bosaman? Ha bilan yoki y ni bosishim kerak ekan. Hani bosdim. Bo'ldi. Tushunarli-a? Tushunmadilaymi? Programmani yana takomillashtirib ketilaveradi. Shuna qilib, shuna nima qilib yana bitta boshqa uslublari bor. Men uni xudo xohlasa butun boshli katta darslik qilib o'taman. Tushunarli bo'ldi bu darsmi? Xudo xohlasa problema bo'lmaydi, tushunmadim. Men xato chiqishini kutgandim, lekin to'g'ri yozgan ekanmiz kodni, xato chiqmadi. Keyingi darslarimizda xuddi shuni harakat qilaman, programmadan chiqmasdan turib ha yo'q degan savol qaytadan so'raladi. Masalan, hozir gapni tushunarli bo'lish uchun men hozir men sizlarga ko'rsataman. Masalan, programmani ishga tushirgan paytimda hozir 1 minut programmadan chiqib ketaylik, boshqa yerdan ishga tushiray. Mana programmani ishga tushirdim. Mendan so'rayapti, yo hani yo ha yoki y harfini bosishligim kerak. Lekin men hozir g harfini bosgan paytimda programma menga bitta ma'lumotni berib turib, chiqib ketyapti programmadan. Yo, programmadan chiqib ketmasindi. Menga programmadan chiqib ketmagan holatda yana qaytadan menu tepadagi nimani bersin. Variant возможности bersin. Yo, hani bos yo yeni bos desin. Programmadan chiqib ketmasin. Chunki men hozir g'ni bos turib enter deb bosishim bilan programmadan chiqib ketyapti. Men ruchnoy shaklda yana qaytadan boshqatdan programmaga kiryapman. Yo, bunaqa men ikki marta kirmayu,
Sarazu yana avtomatikki şu nimaga qaytib kelsin, ya'ni so'rasin menni. Yo'q, uni bosmang, mana uni bosing deb. Yana kursor menga tiqib tursin. Bunda hozir yana boshqatdan kirishim kerak. Keyin hani yo yana bosishim kerak, keyin natija chiqadi. Endi u hozir men aytgan narsani u boshqa qo'shimchasi bor. Uni loop deydi yoki adashmasam while deydi. Loop bizda ko'p cycle mi deydi. O'shan bilan ishlanadi. Lekin meni hozir tushunishim bo'yicha cycle'ni o'tishdan oldin jichcha mana shu if bilan ko'proq o'ynashib olishimiz kerak. Ya'ni ko'proq buni chuqurlab, har xil uslublarda o'ynab ko'rishimiz kerak, chunki cycle'ga sapchimasimizdan o'tib ketmasimizdan oldin mana shuni yaxshilab o'rganib olaylik, keyin unga o'tamiz. Hozir kalamga shu narsa kelib qoldi. Hozir buni chala holatda boshqasiga o'tib ketsak, keyin yana bu esdan chiqib qolmasin. Shuni takomillashtiringlar. Yana uyga vazifa, savollarni o'zgartirib, javoblarni ham o'zgartiringlar. Raqam qo'yinglar yo boshqa narsa qilinglar. Men yana takomillashtiraman. Tepadagi mana o'zgaruvchilarning yonida ikkita teng turibdi-ku. Shuni masalan mana shularda boshqacha uslublari ham bor, ya'ni boshqa operatorlar ham bor. Tushunarlimi? Ular bilan takomillashtirib o'tishga harakat qilaman. Hozir men odam tilida tushuntirdim. Bundan keyingi darsda matematikki ko'rinishda ham yozaman hozir. Bundan keyingi darsda. Hozircha darsimiz shular edi. Podpisatsiya qilinglar, like bosinglar. Agar darsimiz yoqqan bo'lsa, tushunarli bo'lgan bo'lsa, darsimizni davom ettiramiz. Keyingi darsda ko'rishguncha.